Assalomu alaykum hurmatli fermerlar. Bugun biz mana Dang'ara tumanidamiz. Dang'ara tumanini Xudoyberdiyev MMTPSdagi yana bir fermer xo'jaligimiz bilan kelib ko'rishib turibmiz. Akamni bu yilgi qilgan tajribalarini sizlar bilan ulashib boramiz. Aka, o'zingizni tanishtirsiz. Biz Dang'ara viloyati Dang'ara tumani. Dang'ara tumanining fermerimiz Bo'jaqishloqdan. Mana shu baş bollama işlep mana birinci hasıl birinci sepkanımız şu yaganadan keyin birincisini sepdik. 3-4 çimbek çıkarganda çimbek çıkarganda sepdik. Tomirlari mesela uzun uzun bo'ldi mesela. O'zi ildiz sistemasini rivojlantiradi, biostimulyatorda vazifasi ildiz sistemasini rivojlantirib o'sib. Haligisi ham rivojlanish jarayonini tezlashtirib beradi, hosildorlikka efekti ko'proq bizga. Taxtani ham deb tursam, deb ko'rsangiz, baquvvat qovardi bo'lsin ham. Baquvvat bo'ldi. Rivojlanishi. Keyin ikkinchisini o'sha suvdan oldin sepdim. Mana hozir yomon emas, ko'rsak haqiqiy mana bo'lgan ko'rsaklari mana ko'rib turibsiz. Sanab ko'raylikmi? 10 tadan bor. Mana sanab ko'ring, mana 10 ta, 15 tadan. Shoxlar sanaymiz bu masalan. Hozir mana akam bu necha gektarlik kartamiz? Bu 2 gektarlik karta. O'zi necha gektar paxta ekkansiz? O'zi paxta maydonimiz 41 gektar. 41 gektarda ishlab oldingiz. 2 martadan ishlab oldingiz. 41 gektarga. Hurmatli fermerlar, mana hozir akam bilan paxtalarni hosil elementlarini sanab ko'ramiz. Ya'ni shakllangan ko'saklar bilan shakllangan hosil shoxlar va shonalar sonini sanaymiz. Aka, qani men qaysi birini sanaylik? Qaysisini sanaveramizmi? Hani bu mesela bana hazır kuseyle son sene yaptık. Bana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine bu hamdip bastı. Bana bitti oraya gelin. 7, 8 de oraya gelin. 8 de nakı. 8 de nakı da oraya gelin. Yine hasıl şoklan senemiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, bana bilen bana 14, 15'te. 15'incisi bana çıkıyor. İşle yaptı bu ya, bana şu anda çıkarken. Bu madde firmayla bana neticemizi koyup durursun. Ama güllü annem koruyasıyla 4 tane, 5 tane güllü var. Bitti koçette bana 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane gül. Domanda yok mu 6 tane? Ben de diyeyim oradan. 7 tane güllü var bana. Keyin yana bir boshqasini ham sanab ko'raylik. Bular faqat hali rivojlangan joyida turib, olyaptimikan videoni degandek xulosa bo'lib qolmasin fermerlarimizda. Yana bir 2 metr yurib olib ko'ramiz. Masalan, mana shu shoxini sanab ko'raylik, aka, mana. Bular nimaga jinday xojirab turibdi? Bir ishlov bo'lganmi bunga? Ha, bular endi bu hozir endi 2 suvni qo'yganmiz. Endi 3 suvga keldi. Hozir 90 grammdan sajen sepdik. To'xtatishga. Bunga hozir o'zini sal haligi qilib turibdi. Shunday xojirab turibdi o'zi. Suvga ham kelib qoldi 3 suvga ham. 2 suvni qo'yib bo'lganmiz. Ha, ha, ha. Bo'ldi, bo'ldi aka. Bu masalan mana o'zini sanab ko'ramiz. Mana hosil elementlar ko'rib turibsizlar mana hozir. Hurmatli fermerlar, mana xohlagan paxtalaringni ko'rishlaring mumkin. Bu kelishilib ko'rilgani yo'q. Mana akam oldida shoxlarda mana shakllangan ko'saklar ko'rishlaring mumkin. Mana hosildorlikka barakasini bersin aka, xudo xolasa buni hurmatli fermerlar sizlarga kuzda yana tanishtirib o'tamiz. Natijalarni, xirmondagi natijalarni ham xudo xolasa mana akam bilan sizlarga yetkazib boramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Aka, sizga ham rahmat shunchalik paytda bizga vaqt ajratganingiz uchun. Hurmatli fermerlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa bu kuzdagi natijalarni ham sizlarga yetkazib boramiz. Mana shundan olib ishlanglar, mana paxtalaring chiroyli, mana shunaqa hosil beradi. Belga urib qopdi o'zi paxtalar ham. Belga urib qoldi. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Ko'rishguncha.